Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali to'g'ridan-to'g'ri jonli efirlarni davom ettiradi. 2020-yilning 17.00 holatiga ko'ra dunyo miqyosida koronavirus infeksiyasiga chalingan kishilar soni 349645 dana tashkil etmoqda. 100165 kishi ushbu xastalikdan to'liq sog'ayishga muvaffaq bo'ldi. 15380 holat o'lim bilan yakunlangan. Kasallik eng avj olgan davlat bu Italiya. U yerda so'nggi sutka davomida 5560 nafar yangi bemor aniqlangan bo'lib, mamlakatning yana 651 nafar fuqarosi ushbu infeksiya oqibatida vafot etdi. Amerika Qo'shma Shtatlarida ham vaziyat jiddiy tus olmoqda. 22 mart kuni bu yerda antirekord qayd etildi. Bir kunda 7830 kishi kasallikni yuqtirib olgani ma'lum bo'lgan. Mamlakatimizdagi epidemiologik vaziyat haqida Vazirlar Mahkamasi huzuridagi epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi davlat sanitariya inspektori Nurmat Atabekov xabar beradi. Dünya hamjamiyatı da, aynıqsa Avrupa devletleri de kasallik bo'yicha vaziyat ciddiligicha saqlanib turibdi. Kasallanish ko'rsatkichi Xitoydan keyin İtalya'da, Amerika Qo'shma Shtatlarida, İspanya'da ve İran devletlerde yuqoriligicha turibdi. Rossiya Federatsiyasida kasallanganlarning umumiy soni 400 dan ortdi. Qozog'iston Respublikasida 62 ta, Qirg'iziston Respublikasida 14 ta holatda kasallik qayd etilgan. O'zbekiston Respublikasida umumiy kasallanganlarning soni 46 nafarni tashkil etyapti. Ularning 10 nafarida rentgenologik tekshiruvlar asosida pnevmoniya mavjudligi aniqlangan. Hozir bu bemorlarning barchasi tegishli tibbiy muolajalarni olyapti. O'ta og'ir bemorlar, jiddiy asoratli bemorlar yo'q. O'zbekiston Respublikasida hozirgi paytda 18 mingdan ko'proq odam tibbiy kuzatuv ostiga olingan. Ular karantin va cheklov tadbirlari bilan qamrab olingan. Biz siz bilan qanday jiddiy sinovlar davrida yashayotganimizni to'liq anglab yetishimiz kerak. Cheklov tadbirlari, karantin tadbirlari, mutaxassislarning qayta-qayta ta'kidlashiga qaramasdan hanuzgacha ko'cha to'la transport, ko'cha to'la odamlar. Bular har bittasi o'zini salomatligini xavf ostiga qo'yayotganini to'liq anglab yetishlari kerak. Biz shunchaki nomiga aytib qo'yish uchungina buni qilayotganimiz yo'q. Sizlardan iltimos, berilayotgan tavsiyalarga to'liq amal qiling. Zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmang. Karantin tadbirlariga to'liq amal qiling. Siz o'z harakatingiz bilan o'zingizni, yaqinlaringizni, farzandlaringizni, oilangizdagi mushtipar otaxon, onaxonlarni, yoshi ulug' shaxslarni, har bittasining hayotini xavf ostiga qo'yayotganingizni unutmasligingiz kerak. Butun O'zbekiston koronavirus xavfini bartaraf qilish bo'yicha safarbar bo'lgan paytda siz tomoshabin bo'lishga haqqingiz yo'q.